tillarda doston bo'layotgan Toshkent City'ning ajoyibotlaridan biri bo'lmoqchi planetariy 3 bo'limdan iborat. Ulardan har biri o'z mo'jizalari bilan kelganlarni lol qoldirmoqda. O'z nomiga monand bo'lgan Toshkent planetariyasi koinot dunyosiga sizni shu qadar chuqur olib kiradiki, uning g'aroyibotlari, tuganmas olam sirlari oldida bir zumga qayerda ekanligingizni unutib qo'yasiz. I'm Bean. I'll be back. Jahonga mashhur Londondagi Madame Tussauds muzeyi mum haykallarining aynan nusxasi sifatida aks etgan bizning yurtda ochilgan Yulduzlar muzeyi bo'limiga kiriboq, o'zingizni mashhurlarning qizil yo'lakchasida his etasiz. Avvalo boks olam yulduzi Mike Tyson sizni qarshi oladi. So'ng siyosat dunyosining qirolichasi, Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti va biz faqatgina televizorlarda ko'rgan jahon yulduzlarining aynan o'zlari Toshkent City'ning mezboni bo'lib turganlaridan faqatgina hayratlanasiz. Yonidan ketolmaganim Mr. Binning esa hozirgina qimirlab ketishidan qo'rqib bu yerga kelgan mehmonlar biroz hayqib turishdi. Ko'rib yurardik rasmlarda, internetlarda. Men o'zimizga ham kelibdi. Xursand bo'ldim. Aylanib yuramiz mana oilamiz bilan. Haqiqiy o'xshaydi hamma narsa. To'g'risi o'zimizdan ko'rib hayron qoldik. Rost ekasin deb o'yladik. Xuddi yurib ketadiganga o'xshaydi. Qo'rqdik birinchi kirishga. Rost ekasinga o'xshaydi. Xuddi hayotda ko'rgandek bo'ldik. Hammasi ham o'xshash hayratda qoldik. Menga ayniqsa Buyuk Britaniya qirolichasi Elizaveta 2 ni va Amerika prezidenti Trampni jonli siymosini ko'rgandek bo'ldi. O'z yo'nalishiga mos ravishda jihozlangan, yulduzlarga ajratilgan xonalarda ularning hayoti va ijodiga tegishli ma'lumotlarni 3 tilda o'qishingiz mumkin. Ayniqsa buyuk fizik Albert Einsteinning xonasiga kirib, 1930-40 yillarga tushib qolishingiz hech gap emas. Ko'zlarida, yuzlarida har bitta ajina, har bitta detalga e'tibor berib, haqiqiy odamni ko'rishyapti. Haqiqatda endi haykallarimiz ustidan ancha-muncha ishlashdi. Treyli yiqib chiqarib berish uchun, xalqimizga yetkazib berish uchun shuni shular haykalni olib kelishga harakat qildim. Ko'rib turganingizda olim, milliarder haykallarimiz o'tib yetib keldi. Yana o'sha kino aktyorlari, Hindiston, Turk kino aktyorlari yana yetib keladi. Planetariyga kelib, parvozli teatrga kirmasangiz, demak hech narsa ko'rmabsiz deya olamiz. Planetariyning bu bo'limida siz aynan Toshkent City'dan parvozga otlanasiz-u, yurtimizning barcha viloyatlariga aynan qush kabi parvoz etasiz. Qo'qni Samarqand, Xorazm, Buxoro, Jizzax, har bir go'shaning muqaddas qadamjolari mislsiz tabiati nafasini his qilib, o'rindiqda o'tirganingiz yodingizdan ko'tariladi. Bunday zavqli parvozingiz yana aynan Toshkent City'da yakunlanadi. Hurmatli mehmonlar, bizning 023 raqamli reys Toshkent City'ga kelib qo'ndi. O'zbekistonga xush kelibsiz. Planetariy mo'jizalarini birinchilardan bo'lib do'stlaringizga gapirib bermoqchi bo'lsangiz, bu yerga albatta keling. Vaqtingiz mazmunli va zavqli o'tadi. Toshkent City sizni chorlaydi.